Haqsiz, yana ikki qavatlik 4 haqsiz. Bularni tuqqanlar. O'nlashqa 1,5 million qilayotgan riyosatchilik haqsiz. Bularni tuqqanlar. 40 tal ichimlik haqsiz. Bularni. 15 ta 20 tal kichik 4 haqsiz. Bularni. Mana shunaqa haqsiz. Nima ish haqsiz? Ya'ni eng avval bir tal shurayni bossiz, imkoz rayoniga haqsiz degan gapni yozsiz, guanjo qilib olsiz. Ya'ni biz bugun, ya'ni mushu Parijda to'y oynisi zaliga ochilish marosimini turyapmiz ko'ngildek. Barcha tuqqanlarimiz nihoyat qiqos. Chavaklar bilan faoliyatimizga moslashmadi. Naq mushu sovriniki ochilish munosabati bilan asli bazi 1599 so'mlik bo'lgan mushatga to'y aylanishni tuqqan sizlar bilinglar. 1599 so'mlik bo'lgan to'y aylanishni faqat 999 so'mga faoliyat qilishdan sirt, ba'zi mana deganda qo'sh qavatlik 4 haqsiz bo'ldi. Undan keyin 40 ton ichimlik haqsiz bo'ldi. Undan boshqa 20 ton kichik 4 haqsiz bo'ldi. Undan boshqa 1500 so'mlik riyosatchilik haqsiz bo'ldi. Demak, mishakki do'stlarimizni foydalansang bo'ladi, to'r oldigi do'stlarimizni foydalansang bo'ladi. Lekin shart qo'ydi. Faqat oldin tizimlatgan 10 son dedi. Faqat oldin tizimlatgan 10 songa mush faoliyat bor, boshqa do'stlarimizga faoliyat yo'q. Shunglashqa mush atrofdagi barcha do'stlarimizdagi mush faoliyatni nihoyatda yaxshi faoliyat qilishlarini qizg'in umid qilamiz. Undan boshqa yana bir qatim mushu Mayra xonim, Qalbinur xonimlarniki, shundoqla barcha do'stlarimizdagi atrof kasbdoshlarniki kuch qo'shish bilan mush Parijda to'y oynisi zalining muvaffaqiyat bilan ochilganligini sizlarning cho'qlar qilib muboraklayman. Muborak bo'lsin. Ovoz bormi? Ovoz! Muborak bo'lsinmi? Rost bo'lsinmi, yolg'on bo'lsinmi? Ko'klisinmi, malaysia qilsinmi? Undan javob bormi? Ben yaxshi bo'lsa, texnik ko'knishlarni, texnik taraq qilishlarni umid qilaman. Undan boshqa bizdagi Parijda to'y olmish mulozimat o'rnimizni lab qolsak, riyosatchilik kasbi, mayli to'y, mayli choy, mayli tug'ilgan kun, har xil yig'ilish, har xil ochilish marosimi, har xil faoliyatlarniki riyosatchilik kasbi bor. Undan boshqa mana shunda to'y oila salimiz va qiz yigitlarimizning to'y aylanishga mishani oldin shart qilsa tanlashni umid qilamiz. Undan boshqa bu o'rinda yana gul yasaydigan nihoyatda yaxshi ishlar bor, gul yasaydigan ishlarimiz bor. Undan boshqa bayangandek riyosatchilik ishlarimiz bor. Yana nima ishlarimiz bor? 1599 gollik munosabatda biz 999 gol qilishimiz sabab bo'lsa, shu o'rinni ochish munosabati bilan shu to'y qilmoqchi bo'lgan qiz yigitlarni foydalanib qolsin deb turib 10 son tayyorladik. Lekin yana sizni qo'shib olgan shunaqlar 999 raqamni jiq yo'llagan qiz yigitlar qolsa, yana 5 sonni biz ko'paytirib beramiz. Chavak beradaman yaga. Ha, undan so'ng bizniki shu to'y mashinasi bezaydigan, yana shu haligi qiz yigitlarniki qiz qaytarish to'yida ishlatadigan haligi gullarni yasaydigan, undan so'ng to'y mashinasi bormish yerda ayada turyotidi mana. Bizniki shu to'y qilmoqchi bo'lgan qiz yigitlarga alohida tayyorlagan Mashina bor. Mashina tortib hammasi bor. Shunday bo'lganda bizniki bu to'y mulozimat kasbimizdan shu to'y ko'chish o'rnimiz qitilgandan so'ng uning jiq nurg'un nurg'un turlar qitilib ketdi. Shunday bo'lsa siz yana bir qatim o'zingizni e'lon qilib o'tasiz ya. Oy, e'lon bo'ldi shunami yana degan bo'lsa shu. Ha, demak, har qanday bir kasbga ehtiyojimiz bo'lsa, mayli to'y qilgan, mayli choy qilgan, mayli marosim qilgan, mayli faoliyat qilgan, mayli ochilish marosim qilgan, har qanday do'stlarimizniki mush Parijda to'y aylanish zalini qurgan mush Qalbinur xonim bilan Mayra xonimni tanishimlarni qizg'in umid qilamiz. Undan so'ng maniki faoliyat vaqti yo'q, lekin chek vaqt faqat va faqat 15 son bo'ldi to'shqandan keyin mallar amaldan qoldirdi chunki ma bu nima deymiz endi nihoyatda azam bir faoliyat bo'ldi. Undan so'ng bir telefon nomerimizni bir deb ko'rmanlar bir paylab qolsin. Bo'lsa 132 0 116 20 75 132 0 116 20 75. Mush telefonga telefon yoki undan qancha sharqliq chiroq yaqinga har qanday do'stlarimiz aloqalashsa, bu to'piyaning aniq o'rinlar deb qolsa, Oqsuv viloyati O'nsu rayonining qadimiy shahar sayyohat o'rniga ochilgan, ya'ni qadimiy shahar sayyohat o'rnining ichiga joylashgan Parijda to'y aylanish zali. Oqsuv viloyati O'nsu rayonining ya'ni qadimiy shahar sayyohat o'rni qilamiz, naq mush o'ringa joylashgan Parijda to'y aylanish zali. Misha kasak bo'ldi, uning ustiga mayandagi mas sayyohat o'rni bir ko'rsatdilar atrofni, nihoyatda go'zal. Ma atrofga muhitmi bezaklarım go'zal. Zalning ichida rasm tushib to'y aylanishni qilishni sir mas hayot o'rniga haqsiz kirib, mishatga go'zal manzarasini huzurlangan film og'ash rasm tushgach, kasallar bularni undan so'ng bosh do'stlarimizni mush faoliyatda paydo qilishini qizg'in umid qilamiz. Undan so'ng joy berayotgan bo'lsa mishaga hammalar ko'pdan ko'p rahmat. Mushundoq faoliyatni o'rinlashtirib bergan Mayra xonim, Qalbinur xonim, sizlarga rahmat, hammanglarga rahmat, rahmat.